Qalay? Onasi, mani tabriklasang bo'ladi. Kobalt oldim. Adasi, rostdanmi? Arendaga oldingizmi? E, qanaqa arenda? Naqdga oldim. Ering kuchaydi. Adasini turbalarni olib qo'ysak bo'lar Ha, ekan. bo'ldi, onasi, etdim. Bu yoqqa yur. Manga qara, onasi. Eslaysanmi? Ampga. Manga qara, onasi. Ani Jiguligimda yuraverganim yaxshi edi. Man bu Matiz 200 dollar deyapti. Bunaqa to'la olmayman man, to'g'risi boru. 2000 dollar emas ekan u. 200 dollar ekan atiga. O'ylamang. Yarmini siz to'lasangiz, yarmini man to'layman. Man ham sizga yordam beraman, adasi. Adasi, qarang, oshxonani mebellari yomon bo'lib ketibdi. Remont qilsak bo'lar ekan. Sanga gapirishga oson. Qanaqa remont qilaman? O'z pulimiz yo'q-ku. Yo'q desangiz, bor pul ham yo'q bo'lib ketadi. Ikkalamiz ishlayapmiz, yo, давай boshlaylik remontni. Yog'i sekin-sekin bo'lib ketadi, Xudoni o'zi yetkazadi. Jigulida yurardim, ko'k Jigulida. Mana endi qara, dang'illama uchastkalar ham qurib oldik. Esimda, adasi. Kunlarni unutib bo'ladimi? O'zi ham rosa harakat qildingiz-da. Onasi, agar san bo'lmaganingda ham bu ishlarni man qilolmasdim. Man bitta ishni boshlayotganimda doim mani orqamdan motivatsiya berib turgansan, onasi. Adasi, buni qiling, adasi, buni qiling deb faqat mani ilhomlantirgansan, onasi. Har bir yutuqqa erishgan erkak kishini orqasida ishongan, dalda bo'lgan ayollar turadi. Fikrimga qanchalik qo'shilasizlar? Kommentariyada fikringlarni qoldiringlar.